Seminarda 500 kişi qatnashayotgandi. Bugungi hikoyamiz shunday boshlanadi. Ma'ruzachi kutilmaganda to'xtab, mashg'ulotni guruh shaklida davom ettirishga qaror qildi. U hammani qo'liga bittadan shar berdi va uning ustiga har kim o'z familiyasini, ismini flomasterda yozishini taklif qildi. Keyin barcha ismlar yozilgan sharlarni bitta xonaga to'pladi. Ishtirokchilar xonaga kirishdi. Ulardan 5 daqiqa ichida hamma o'zini ismi yozilgan sharni topish so'randi ishtirokchilardan. Hamma o'z ismini telbalarcha qidira boshlandi. Odamlar bir-biri bilan talashgan, tortishgan, to'qnashgan, bir-birini xafa qilgan, bir-birini turtkilagan, xullas it egasini mushuk bojasini tanimaydi-ku. Xuddi o'shanaqa holat u yerda hukm surardi. 5 daqiqa. Ana o'sha 5 daqiqa yakunlangan bo'lishiga qaramasdan hech kim o'z sharini nima qila olmadi, topa olmadi. Ma'ruzachi bu safar har kimdan bittadan shar olishini va uni ismi yozilgan odamga o'zini sharini, o'zi ismi yozilgan sharini qidirishni emas, birorta sharni olishini va o'shani ismi yozilgan odamga berishini tayinladi. Shunday qilib atiga bir necha daqiqa ichida hamma o'z ismi yozilgan shariga ega bo'ldi. Biz buni hayotda ham ko'rib turamiz. Hamma xuddi aqldan ozgandek o'z baxtini izlaydi, ammo uning qayerdaligini hech kim bilmaydi. Aslida bizning baxtimiz o'zgalarning baxtida yashiringandir. Boshqalarga baxt ato etaylikki, toki bizniki ham o'zimizga kelsin. Salom. Thank you.